Quyosh chiqdi, bacham, turmaysizmi? Ada jalla, yana ozgina uxlay. Прическа buzildi, ada nima qildingiz jalla? Bacham, ertalab barvaqt turgan odam barakatli bo'ladi. Taymi? Toshkentlik jiyanim kelibdi-yu, qani mani jiyanim? Jiyanima to'y buzib olib keldim. Jiyan, qanisan? Amaking keldi, tur. Choy damlagan, bacham. Hozir. Ertalab. O'zimizni daraxtdan o'sgan. Olingan. Bo'l. Mana qarang. Bu Toshkentda o'qishib bitirib kelgan jiyanim qani man? Keldimi? Bacham, choy olib chiqqani. Ana keldi. Shu Zokirmi shu? Ha, tonimayapsizmi? Sal soch o'sibdimi deyman, shunga tonimadim-da. Assalomu alaykum. Endi taniding? Ha, endi tonidim. Endi ana o'zimizni bacha ana Zokir aylandi-da. O'tir, bacham, o'tir. Ismat, san bachani yomon ko'pir ekaning. Urma bachani, unday bacha jilli bo'ladi. Bu endi hozir ana qabrstanskiy, ko'chanskiy degan narsaga qiziqaydigan yoshda. Urma, bunga yaxshi gapirib tushuntirsa ham bo'ladi. Zokirjon, bacham, bunday ishlar san ota buvang qilmagan. San ham qilma. Otang gapirdi. Amaki, siz вообще bizani oilaviy problemaga aralashmang jalla. Tushunyapsizmi? Nimadir keldimi deyman. Ey, vel.